Bu tabiatan ko'ngilchan inson 1963-yil 16-mayda Toshkent shahrida tug'ilgan. Maktabda o'qib yurgan kezlarda kelajakda aktyor bo'lishiga ishonib, ushbu maqsad sari doim olg'a intilgan va bu intilishlar uni 1980-yil Toshkent teatr va rassomlik san'ati institutiga olib keladi. O'qishni tamomlab, faoliyatini hozirgi O'zbek milliy akademik drama teatrida suflyorlikdan boshlaydi. Ushbu lavozimda 1,5 oy ishlab, ustoz san'atkorlardan sahna sirlarini qunt bilan o'rganadi va 1988-yildan teatr aktyorlari qatoriga rasman qo'shilib, birin-ketin takrorlanmas obrazlar yaratadi. Shu bilan birga bu serg'ayrat ijodkor otalar so'zi aqlning ko'zi ko'rsatuvlaridagi video filmlarda ta'sirli rollar ijro etib, xalq e'tiboriga tushadi. U bugungi kelib teatrning yetuk aktyorlaridan biriga aylangan. Mahoratli ijodkor milliy teatr sahnasida rang-barang obrazlar ijro etib kelmoqda. Shuningdek, u o'zbek kinoindustriyasida ham talabgor aktyorlar qatorida turadi. Dublyajda ham 500 dan ortiq filmlarga ovoz bergan. U qilayotgan har bir ishiga juda katta mas'uliyat bilan vijdonan yondashadi. 2015-yildan esa O'zbek milliy akademik drama teatrini boshqarib kelmoqda. Suhbatda sayohat ko'rsatuvining bugungi mehmoni Shuhrat medali sohibi, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Fathulla Masudov. Fathulla aka, siz tartib-intizomni xush ko'radigan ijodkor insonsiz. O'zi rahbar bo'lish oson emas, ayniqsa ijodkor insonlarni boshqarish ikki karra qiyin deb o'ylayman, chunki sizning teatringizdagi har bir san'atkor ko'zga ko'ringan, o'z mavqeiga ega ijodkor insondir. Siz esa aslida juda ko'ngilchan insonsiz. Aytmoqchimanki, ijodiy jamoani boshqarish siz uchun qiyin emasmi? Insonni qalbi ko'ngli boshqaradi. Agar Xudo ko'rsatmasa, insonning qalbi beton bo'lib bekilib ketgan bo'lsa, yomonlik, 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 g'ubor, g'ubor, g'ubor qoplamalarga, qurumlarga, har xil yomon holatlarga burkanib ketgan bo'lsa, unda faqat shuni o'zi boshqarish boshlaydi. Chunki bu bekildimi? Bu yerdan bilasizmi, insoniylik, halollik, poklik, ezgu niyatlar, yaxshilik, birovga yaxshilik qilish hissi, qanaqadir ochiq ko'ngillilik, kechirimlilik, yomonlik qilsa ham unga yaxshilik tilash, bu qalbi toza deydi. Qalbi toza pok odamlarni qo'ldan keladi. Teatrni ham ko'ngil bilan boshqarish kerak. Qalb bilan boshqarish kerak. Kalla bilan, fikr bilan o'ylab teatrni boshqarish juda og'ir. Juda og'ir. Lekin men shunday deb bilamanki, hozir menga ancha yordam qiluvchilar juda ko'p. Teatrni ma'lum bir vaqt boshqargan har bir rahbar teatr hayotida, teatr tarixida yaxshi nom, yaxshi iz qoldirishni istaydi. Sizni ham bunday xayollar o'ylantirsa ajab emas. Sizning boshchiligingizda esa teatr hayotida qanday yangiliklar, islohotlar ro'y berdi? Bilasizmi? Men bir narsani tushunib yetdim. Teatrdami, boshqa sohadami yaxshi nom qoldiraman, faqat shuning uchun mehnat qilaman deish kerak emas. Yaxshi nom Xudo xolisa shundoq ham qoladi. Agar halol to'g'ri mehnat qilingan bo'lsa, munosabat to'g'ri bo'lsa. O'shanda bizni vaqtimiz bo'lmaydi. Yaxshi nom qolsin, yaxshi nom qolayaptimi deb bunday qarashga vaqtimiz yo'q, bo'lmasa kerak. Biz faqat ish bilan band bo'lishimiz kerak. Bironta bir yutuqqa, bironta bir katta bir omadli holatlarga erishsam, qizg'anamanki, birovga ayta olmayman, maqtana olmayman. Men bunaqa bo'ldi, men bunaqa bo'ldi. Tabriklayman, bunaqa hech qachon ayta olmayman, chunki o'sha narsalarni yo'qotib qo'yishdan qo'rqaman. Har bitta narsaga sekin-sekin harakat qilib erishyapmiz. Nimaga? Hamma narsa birdaniga bo'lmaydi. Mana hozir muzeyimiz ishlamasida. Mana teatrimizda muzey bor. Milliy teatrning muzeyi. Muzey bu oddiy eksponatlardan iborat narsa emas, bu muzey teatrning tarixi.
teatrının tashkil topganidan shu kungacha bo'lgan holatlar hammasi kiritildi. Birinchi shu teatrni bunyod bo'lishida 1914-yilda kimlar boshlagan? Va hozirgi kungacha qanday spektakllar ko'rsatildi va hozirgi kungacha kimlar bu yerda rejissyor bo'lib ishlagan, kimlar rahbar bo'lib ishlagan? Hammasidan shu sekin-sekin qidib-qidib topib, shu qo'limizdan kelgancha muzeyni hozir o'sha eski spektakllarda qo'yilgan kiyimlar, bu yerdagi jihozlar, ustozlarimizning spektakllardan parcha lavhalari, rasmlari, ularning kim ekanligi, ularning bir ozgina tarjimai hollaridan, xullas, mana shu muzey tashkil qilindi. Bunda ham madaniyat va sport ishlari vazirimizning va vazirlikning juda katta hissasi bor. Qulaqa, qabulxonangizda bir necha soat o'tirganimda shu narsaga e'tibor berdim ki, siz ba'zan teatrga aloqasi bo'lmagan masalalarni ham hal qilar ekansiz. Mamlakatimizning turli xil viloyatlaridan kelgan oddiy insonlarning dildagi gaplarni tinglab, ularga imkon qadar yordam bermoqchi ekanligingizning guvohi bo'ldim. Shu bilan birga bilamanki, siz spektakllarda ham rol ijro etasiz. Qiziq, bunga qanday vaqt ajratyapsiz? Umuman teatr sohasiga oid bo'lmagan iltimoslar bilan kelinadi-da. Masalan, men ochiq gap aytaman, hammamizning ham imkoniyatimiz cheklangan, vaqti qo'limizdan kelmaydigan ishlar bor. Baribir maslahatimizni beramiz, yordam qilish kerak. Biz tanimaymiz, lekin ular bizni televiziya orqali, kino orqali ko'rib keladi. Shu deydi, ko'nglimga o'tirib qolgan san'atkor borsam yordam berar deydi. Shu kimdadir yordam bera olmagan bo'lsa, shu kelib yordam so'raydi. Şu adamı ko'ziga qarab turasizda, şu adam zor, şu yordamga muhtoj bo'lib turibdi. Mana katta yordam ish. Savob ishni har kim har kuni qilish kerak. Ko'ryapsizmi? Ha, Xudoyim o'zi shunday yetkazib turibdi, savob ish qilishga imkoniyat berib turibdi. Siz qidirib yurganingiz yo'q. O'zingiz oldingizga keldi. Ne yordam bermasak kerak? Qo'limdan kelsa yordam qilaman. Qo'limdan kelmasa uzr so'rayman. Ko'p uzr so'rayman. Aytaman, to'g'ri tushuninglar, men qo'limdan kelmaydi bu. Har xil holatlarda kelishadi. Keyin ijodga qachon vaqt topaman? Dublerga boraman. Ko'proq shu ishdan keyingi vaqtimni dublerga bag'ishida qilaman. Yoki rol tayyorlayotgan bo'lsam, shu kechqurun dam olish hisobiga 2 soat, 2 soat uyga borib tayyorlayman. Yoki kunduzi qanaqadir shunaqa holatda bo'lib qoladi, 1 soat, 2 soat bo'sh bo'laman. Shunday kunlar bo'lib qoladi, bemalolroq. O'sha paytda shunday ishu yopiladi va albatta o'sha rolimni o'tirib, o'qib, hijjalab o'shiga tayyorlayman. Men sahnada qilgan xatti-harakatim, spektaklda o'ynaganim tashkilotchilik holatlariga hech qanaqa xalal bergani yo'q, aksincha. Imon spektaklida Tolibjon Mo'minov ikkalamiz bitta roldamiz, bosh qahramon rolida Yodgor Sa'diyev ijro qildilar. O'sha spektakl ham dilimga juda yoqqan spektakllardan bo'ldi. Maza qilib o'ynadim. Yo'q, Sanjarovich. Salom. Salom. Kalay shaharlab yurgan nima qilyapsiz? Kutilmagan voqea. Xo'sh, bugun gazetani o'qidingizmi? Bilasiz-ku, gazeta bog'imizga kechikib keladi. Mana o'qing. Nima ekan bu? Mana bu yerini o'qing. Balo ustiga balo. Xo'sh, endi nima qilamiz? Baribir hech narsa qilish olmaydi. Siz mahkam bo'lsangiz, nima ham qilish olardi? O'zingiz mahkammisiz ish qiling. Xotirjam bo'ling. Lekin siz ham bizni bir jihatdan xotirjam qilib qo'ysangiz deb keluvdi. Qaysi jihatdan? Qaysi jihatdan? Ishim, xizmat joyim jihatidan. Yaxshi. Yaxshi. Hozirgi kunda dunyo kezib yurgan sayyohlar mamlakatning diqqatga sazovor joylarini ko'rish bilan birga
mamlakatning ma'naviyat dargohi bo'lmuş milli teatrini ham ko'rishni istaydilar. Bizning yurtimizga ham tashrif buyurgan sayyohlar Alisher Navoiy opera va balet teatrini ko'zdan kechirib, kerak bo'lsa u yerdagi spektakllardan ham bahramand bo'lishyapti. Lekin nazarimda milli drama teatri ham sayyohlar uchun turli xil janrlarda spektakllar namoyish qilishsa, bu ularni ko'proq ta'sirlantirgan bo'lar edimi deb o'ylanib qolaman. Sizning esa bu borada fikringiz qanday? Bilasizmi, sayyohlarga nima qiziq? O'sha mamlakatni, o'sha millatni urf-odatlari, an'analariga tayangan holda qo'yilgan spektakllar qiziq. Folklor spektakllar bor. Masalan, Angliyadan kelgan sayyoh o'zini ingliz asarini mamlakatida ko'p ko'rgan. Bizda agar inglizni ko'rsa, yaxshi bular ham qo'yibdi deb xursand bo'ladi. Lekin milliy asarimizni ko'rsa, ular zavqlanadi. Tushunyapsizmi? Shuning uchun bizda hozir mana teatrda har xil janrlarda spektakllar bor. Alisher Navoiy opera va balet teatrida spektakllarni tomosha qilish uchun til bilish shart emas. Lekin sizlarning spektakllaringizni tushunish uchun qandaydir sinxron tarjima lozim bo'ladi. Tarjima bor bizda. Agar xorijliklar kelsa, bizda tarjimani yo'lga qo'ysak bo'ladi. Endi biz har doim har kuni u tarjima ishlamaydi. Bizga shunday bo'ladiki, mana shu mamlakatdan sayyohlar kelyapti, tayyorgarlik ko'ringlar, bo'ldi. Biz tarjimai qiladigan holatlarni kerak bo'lsa o'sha ekranlarni qilib qo'yamiz. Yoki bu yerdan eshitadigan, o'sha ovoz eshitadigan holatlar tarjimalarini qilib qo'yamiz. Mana yaqinda Angliyani Globus teatr keldi. Shakespeare tashkil qilgan teatr. William Shakespeare davrida tashkil etilgan teatr bu. Yillar o'tishi bilan shu teatr yashab, buni hozirgi kunda bizga kelishdi, bizda Gamlet spektaklini qo'yishdi. Bilasizmi, biz kutib oldik. Shakespeare mamlakatidan shaxsan Shakespeareni o'zi ochib ketgan. Shakespeare o'sha teatrda rol o'ynagan o'zi. Ha. O'zini asarlari ketgan va hozir mana Globus teatr kelganda ular bilan uchrashuvlar bo'ldi. Madaniyat va sport ishlari vazirligi bilan juda katta tayyorgarlik ko'rindi boshchiligida va bu yerda spektakldan keyin ular bilan uchrashuvlar bo'ldi. Endi bitta narsaga men amin bo'ldim. Biz juda hurmat, ehtirom bilan kutib oldik Shakespeareni nomi. Biz uchun juda hurmatli. Lekin bunday qarasak, o'zimizni bildirmadik. O'zimizni o'zbek teatr san'atini kuchliroq ekan. Xatti-harakatda, emotsiyada, aql bilan ishlashda rejissyorlarimizni kuchliligi Xudo bergan. O'zbek milliy akademik drama teatri aktyorlar uchun juda katta imkoniyatlar eshigini ochib beryapti deb o'ylayman, chunki san'atkorlarimiz turli xil xalqaro festivallarda qatnashish imkoniga egadirlar. Aytingchi, bunday imkoniyat hammaga ham nasib etadimi yoki bu ham bir omad hisoblanadi? Haqiqiy mehnat qilgan odamlar shunday darajaga chiqib oladi. Bu mehnatga bog'liq. Bizga ham birov e'tibor qilarmikan, bizga ham qararmikan deb chetda o'tirganimdan foyda yo'q. Chetda odam o'tirgan odam chetda o'turaveradi. Harakat qilish kerak. Xo'p, shu chetda ham ishlasa bo'ladi. O'sha yerda ham mehnat qilsangiz, diqqat bu yoqdan u yoqqa ketadi. Oddiy misol, Qashqadaryo viloyatida eski masjid teatri bo'lardi. Toshkent poytaxtida emas, Qashqadaryoni teatr studiyasi bo'lardi, hozir ham bor. Mana shu teatr birdan O'zbekistonda hammaning og'ziga tushib qoldi. Hatto men 1991-yili Fransiyaga xalqaro yoshlar
teatr festivaliga bordim. 28 yoshgacha bo'lgan yoshlar borar ekan, men ham yosh ijodkorman, 28 yoshda edim. Bordik, o'sha yerda eski masjid teatrini, spektaklini ko'rdik. Hayron bo'lib qoldi ular bizni ko'rib. Qayerdan kelib qoldinglar sizlar biz aytdik. Yurtingizda tomosha qilmagan spektaklni. Qaray, o'sha yerda ko'rdik. Keyin Fransiyadagi bu festival shunaqa zo'r darajada o'tdi. Endi bilasizmi, 10 kun juda mazza qildik. Sayohatga otlangan har bir inson o'z qiziqishi, dunyo qarashi, kasb-koridan kelib chiqqan holda safar rejasini tuzadi. Siz ham safar dasturiga ko'ra mamlakatni tomosha qilasizmi yoki gid tarjimonga ekskursiya borasida qandaydir fikr, mulohazalar bildirasiz? 4 marta boraman Hindistonga. 4 marotaba Hindistonda bo'lgan ekanman, dublyaj bilan bordik filmni tarjima qilish uchun. Chapanaraj degan film edi. Bosh qahramon roliga o'zbek tilida men ovoz berdim. Bollivudga borgan ba'zi bir san'atkorlarimiz Hindistonning kino industriyasidan lol qolganliklarini ko'p bora ta'kidlashadi. Sizni esa ushbu ajabtovur mamlakatda nima lol qoldirgan? U yerdagi xoksorlik, odamlarning kamtarinligi, ayniqsa kambag'al xalqini. Juda kamtarin. Chunki zor, mehrga zor, moddiy yordamga zor. Shunday ko'chalarda ko'rdikki, uyi yo'q. Ko'chalarda shunday asfaltning chetida uxlaydi. Aytdim, bizning mamlakatda noliydigan odam shu yerda o'qib ko'rsatish kerak ekan. Bu yerdagi hayot. Gid tarjimonsiz bir o'zingiz sayohat qilib ko'rganmisiz? Men ko'pincha gidsiz yurishni yaxshi ko'raman. Biror narsani tushunmasam, iltimos qilaman, keyin gid olamiz. Tushunmasak, gidsiz o'zimiz shu bor narsani anglashga harakat qilamiz. Bor, mana shu yerda shular bor ekan, mana bunda yozilgan nima ekan, shu tushunmasak chaqiramiz-da, bizga yarim soatlik gidlik qilib bering, yarim soat yoki bir soat deymiz, keyin iltimos qilamiz. Agar tushunsak o'zimiz bunday, chunki gidga qarab yursangiz, narining narsalarini ko'ra olmay qolasiz. U narsalarga to'ymay qolasiz. Bir yil Hindistonga qaynatamlarni yurak operatsiyasiga birga borganimizda To'lqin degan do'stimiz, ularni jiyanlari. Endi kirishga ruxsatnomamiz bitta. Ikkalamiz borganmiz. O'zi qaroqga qarab turish uchun bir odam boradi. Biz endi og'ir bo'lmasin deb ikki kishi ketganmiz. Birimiz butta bo'lsak, birimiz boshqa ish qilib kelamiz. Tepalardan bir odam ham ketmasligi uchun kishi borganmiz. Qaytib kelayotganimizda bir 2 metrdan ham baland politsiya kiyimida kiyinib olgan mo'ylov ham, mashina shop mo'ylov qopqora baland bo'yli hind haligi politsiyachi turibdi-da, to'lqinni bo'ynida haligi ruxsatnoma. Menda yo'q. Shunda kelyapsak, sir, please, qog'ozni ko'rsating dedi. Qog'ozni ko'rsating dedi, to'lqin mana dedi. Keyin saniki dedi. Yaxshi gaplashyapti endi. Aytdimki, ikkalamizga shu dedim. No dedi. Yaqin o'tdi. Kirmaysan dedi. Gospitalga kirib, hozir yaqinda chiqib ketganmiz. Aytdimki, yo kirmasam bo'lmaydi. Ya'ni inglizcha gapirishga harakat qilaman, u ham
İngilizcen cevap nasıl bilen bilmez eken. Okey. Hey. Çalo, çalo, çalo. Yaptı da ettim. Ya bereket yapıyor, o da kaynatam yatıptı. Şun mu yaptı da? Kirişim kirey. Please sir. I live in hospital de ama. Ben şöyle yaşayayım ben. Desem, no. Kekin. Menga qara. Sen qanaqa odamsan o'zi? Tushunasan mı, tushunmaysan mı? Nimaga insonni xo'p til bilmaymiz, bir-birimiz tilimiz, lekin insonni ko'ziga qarab, uni holatidan tushunsa bo'ladi-yu. Qattiqroq gapirib yorsam, okey, okey, okey. Okey, okey, okey deb kirgiz bordi. Aytdim. Nimaga kirgiz bordi bular? Bu meni ko'zimdagi o'shaniki anaqani ko'rdimi? Bular janjal qiladigan turistlardan qo'rqadi dedi. Yo'q etsam, turist agar janjal qilib yorsa qattiqroq qo'rqadi bular emigrantga qo'pol muomala bo'ldi. Emigrant bulardan xafa bo'ladi, ustiga shikoyat yozib yuboradi deb qo'rqadi dedi. Iya dedi, men o'ylanmanki, meni inson sifatida tushundi. Ya qattan tushunadi sizni, tilingizni bilmaydi-ku dedi. Men o'ylanman, shunaqa deb qabul qildim. Ya Fathulla aka, juda sodlasiz. Kekirdik. Siz uchun mashhurlik, shon-shuhrat bu nima? Mashhurlik, shon-shuhrat bu maqtanadigan narsa emas. Bu halol, tinimsiz mehnatning mevalari. Erkak kishiga 40 hunar oz deyshadi. Hech kim bilmaydigan, yana qanday mahoratingiz bor? Hech kim bilmaydigan? Misol uchun tugman buzilib ketsa, o'zim tikishni bilaman. Kir yuvish qo'limdan keladi. Kayfiyatingizni nima ko'tarishi mumkin? Ertalab uydan chiqib ketayotganimda yoki kechqurun kelganimda nabiramni olib, bag'rimga bosib bir-ikki erkalataman, hazil qilaman. Yuzidan o'paman, hidliman, kayfiyatim oshadi. Qanday kamchiligingiz bilan doim kurashasiz? Ko'ngilchaklik o'ta ko'proq, me'yordan darajada ko'p bo'lsa ham, bu ham bo'lmasa kerak deb o'ylayman. Qanday fikr, xayollar sizni doim o'ylantiradi? Yarim tunda ham, uyqumda ham, tushimda ham faqat hozir teatr bo'lib qolgan ijodini mavqeyini yana ham ko'tarish va bizga bildirgan ishonchlarini to'g'ri ado qilish. Hayotdagi shioringiz: halollik, poklik, mehnat, tinimsiz, tinimsiz, chuqur mulohaza fikr qilingan amallar. Suhbatda sayohat ko'rsatuvining bugungi mehmoni mahoratli aktyor, O'zbek milliy akademik drama teatri rahbari Fathulla Masudov. Sayohat davomida bo'lgan qanday qiziqarli voqealarni, uchrashuvlarni eslay olasiz? Hindistonda bir sherigimiz bilan mehmonxonaga kirib ketyapmiz. Sanjar aka Sa'dullayev. Bitta xonada yashaymiz. Shu bir narsa kechasi uxlab yotsa chir-chir qiladi. Chir-chir-chir ovoz kelib chiqyapti. Chik-chik-chik-chik degan ovoz keladi. Nima ekan dedim, shuni chiroqni yoqsam ventilyatsiya bor, havo almashtirish. Haligi sovuq havo chiqadigan. Umumiyda mehmonxonada. Haligi sovuq havo chiqadigan joyda echkemar chiqib kelgan ekan. Echkemar deydimi, katta kelsa deydimi, endi katta mashinday. Shu ali mamda undemde teshigi bor. Shu teshigidan mehmonxonaga chiqar ekanda isinib olib yana tushib ketar ekan. O'sha joyga kirib ketar ekan. Shu isingani chiqqan ekanda. Endi qo'rqyapmiz. Bilib bo'lmaydi, kechasi yurib kelishi mumkin. Noqilay. Endi ali uxlab yotgan paytingizda kelib o'dvetimizdan tishlab qo'ymasin deyapmiz-da. Kech chiqib xodimlardan bittasini chaqirdim, hind xodimlaridan. Bizga ko'rsatdik. O, okey, okey dedi. Shunday chiqdi. Zinani haligi narvonni olib keldi, shotini. Qo'lqopini kiydi. Shunday chiqdi, haligini olib derazani ochib ko'chadan otib yubordi. 13-mi, 15-chi etajda bizga. Ko'chaga qarab otib yubordi. Okey, no problem, chiqib ketdi. Voy dedim. Ko'chaga otib yubordi. Bu mashinada ketayotgan mashinani ustiga tushadimi? Yo, odam tushsa odam ustiga tushadi-ku. Bunda narsa. Bu ustiga jonivor yashaydigan ko'chaga qarab otvordi. Ular o'ldirishmaydi. Ko'chaga qarab otvordi. Men bilmayman. Balki bir anaqa o'tlarni ustiga tushar balki. U uni baxti agar. Endi mashinani yo'lga tushsa, yo keyin men aytdim, "Toba, dedim, tushundim, o'p qo'y, biz haligi kulamiz, toba deyman, nima qildi?" Bekor chaqirib bizga o'zimdan qilib kirib yuborsa bo'lar ekan deyman.
Siz 2008-yil mustaqilligimizning 17 yilligiga bag'ishlangan tadbirda ishtirok etish uchun O'zbekistonning Germaniyadagi elchixonasiga bir guruh san'atkorlar bilan borgan edingiz. Nazarimda ushbu yurt sizda o'zgacha taassurot qoldirgan bo'lsa kerak deb o'ylayman, chunki ushbu xalqqa xos tartib-intizom, ishga mas'uliyat sizning hayot prinsiplaringizga ham yaqin, shunday emasmi? O'zbekistonning Germaniyadagi elchixonasida bizni elchimiz bütün dünya elçilerini, Germaniyadagi barcha elçilerini taklif qilib, bizi devletimizin müstaqilligini bayram qilib, ziyofat uyushtirib, mehmon qilganda biz san'atkorlar o'sha yerda ularga konsert ko'rsatdik. Men konferans sifatida borgan edim. Nemis xalqi hamma narsani o'lchab, hisob-kitob bilan yuradi. Keyin ko'chada hayron qoldik. Ko'chada qattiq gaplashish yo'q. Berlin'de yürüp biz, milletini kanunge bugün münasebeti lal kaldırdı. Kanun üstü var. Germaniyaga borganda kurdum, mesela oddiy yoldan o'tish. Yolda turup biz, maşini yok. Svetofor bizge kızıl yanıp turuptu. Maşinanın yolu ge kok, çırağı. Maşini yok, ötsek böyle de. Ne, 5 sekund, 1-2-3-5 sekund için ötüp ketasiz. Maşını o uzağı diyem görünmeyip hesabdı. Yok, o şehirde nemis halkı turuptu. Turuptu, 20-30 adam turuptu şimdi. Yandı turup biz bizden. Gelin, kızıl çırağı ularga yandı, kok çırağı bizge yandı. Gelin ötüp keti vurduk. Gelin ötüp keti yetken de, ahirge adam ötüp yetken de, ondan 10 metre, 15 metre ya da 4-5 adam çok fikirli yaptı. Haliga adam de knopka var. Yani bir 5-10 saniye yani kızıl çıra yakka, kök çıra yakka yanış için adam otuvasın bunlar diye. Ozu keti yaptı, onge hiç kimmez. Şimdi knopkanı bastı da otu ketti. Bunlar hem 10-5 adam, bunlar hem ulgür valişte otu valişken. Bana lal kaldırganı, bir de şu ali kanun kaydaki cüdek ruhayanı kuşliliğe. Qonunga rioya qilish bu o'zilga bo'lgan hurmat. Qonun endi ko'pchilik manfaati uchun ishlab chiqilgan narsa. Ko'pchilikning manfaatini ko'zlab qilinadigan har bitta harakat xayrli hisoblanadi. Bilasizmi, yaqinda ko'rsatuvimiz qahramoni bo'lgan biologiya fanlari doktori professor bir inson aytdilarki, olijanoblik, olimlik va avliyolik nasldan naslga o'tmaydi. Bu genetika qonuni ekan. Darhaqiqat e'tibor berganmanki, aksariyat hollarda farzandlar ota-ona kasbini davom ettirishmaydi. Sizning oilangizda esa bu borada qanday? Bizning oilamizda hozir kichkina farzandim shu sohaga juda qattiq qiziqqan. Katta o'g'lim ham o'zi bir vaqtida qiziqqan edi. Lekin nimagadir o'sha paytda bu kasbda shu farzandlarim ishlamay qo'ya qolsin. Uyga kech kelaman, syomkada ko'p yuraman. Bolalarim kelajakda oilasi bilan doim birga bo'ladigan holatlar bo'lsin degan niyatda unaqa e'tibor bermagan ekanman. Lekin kichkinamiz hozir shu yo'ldan ketishga harakat qilib, san'at sohasida o'qiyapti. Yaqinda Xudo xolisi bir festivalga borish niyatlarida yuribdi. Xudodan omad tilayman barcha o'zimizni o'zbek bolalarimiz qatorida. Farzandimga ham oddiy chanqagan odam qanday suvni ichadi. Rollarni ham shunday ishlash kerak. Shunaqa holatlar doimiy bo'lsa, men albatta farzandimga ruxsat beraman va qo'limdan kelgancha o'zimni maslahatlarimni beraman. Siz aksariyat hollarda dilingizga yaqin, hayot prinsiplaringizga to'g'ri keladigan rollarni ijro etasiz. Ayting-chi, hozirgi kunga qadar yaratgan qanday obrazingizda hayotda ham yashab ko'rishni biroz istar edingiz? Yaratish faqat yaratganga xos. Biz yaratgan bizga bergan imkoniyatlardan foydalanib, faqat ijro qilamiz, izlanamiz, o'xshatishga harakat qilamiz. Ayniqsa men sevib ijro qilgan obrazlardan biri bu yaqinda qo'yilgan Mirzo Ulug'bek spektaklidagi salbiy rol. Salbiy obraz, negativ roli. Salbiy rolni u ijro qilish og'irroq, murakkabroq. Salbiy rolni hamma ham qoyil qila olmaydi.
salbiy rolini tushunib o'ynash qiyin. Chunki o'sha salbiy holatlarga nima olib keldi? Nima uchun salbiy holatga keldi bu odam? Bu odam ham onadan tug'ilgan, otadan dunyoga kelgan. Xudoim yaratgan buni ham. Lekin tug'ilganida murg'ak, beg'ubor, gunohsiz bir chaqaloq bo'lib kelgan-ku. Nima bunga sabab bo'ldi? Bu jamiyatda nimaga bu yomon o'z o'rniga ega bo'ldi? O'shalarni qidirib, qidirib, qidirib o'shunaqa holatga tushib qolmanglar. Shunaqa holatdan bizni yaratgan asrasin, tushib olishdan degan ma'noda shunaqa obrazlarni o'ynayman. Qarang. Xat egasin aniqlamoqlikni kimga havola qildi shoh? Bir kanizakka. Mayli. Ming-minglab xatlar o'rgangunlicha to xat egasin o'z ishini tugallab qo'yar. Nega? Nerga yuragimni qoplar istirob. Uni ko'rsam, yo eshitsam, yoki o'ylasam ko'rolmayman. Ko'rolmayman uni tamom vassalom. Uning har bir tirik kuni meni bir yilga qaritadi, go'rga eltadi. Yo topa. O'g'lining o'z otasiga osiy bo'lishi og'ir bir jinoyat. Dahshatli gunoh. Ammo bu qiynoqning sababi ne? Kelajakda yana qanday rollar ijro etishingizdan qat'iy nazar, ijobiy yoki salbiy, lekin negadir salbiy obrazda sizni tasavvur qilish biroz qiyin, ammo rollarning yaxshi yomoni bo'lmaydi deb aytishadi, chunki har qanday obrazni ham rejissyor ezgulikni ko'zlab yaratadi. Shunday ekan, sizdan yangi va ta'sirli rollar kutib qolamiz. Teatrdagi faoliyatingizga esa muvaffaqiyatlar tilaymiz. Fatxullaka ko'rsatuvimizga tashrif buyurganingiz uchun tashakkur etib, suhbatda sayohat uchun minnatdorchilik bildiramiz. Sizlarga ham rahmat. Salomat bo'linglar.